değerli prezidentimizden ondan tadbirkorlikka juda katta yo'l ochib berildi. Shu fursatdan foydalanib biz bu farzandlarim bilan birgalikda oilaviy mehmonxona tashkil etdik Uchquduq tumanida. Maqsadimiz turizmni rivojlantirish va o'zimizni ham bo'lsam O'zbekiston uchun hissamizni qo'shish deb bilaman. Qizilqum sahrosida joylashgan Uchquduqdan kelgan mehmonlar xursand bo'lib bir illiq taassurot bilan qaytishni istaymiz. Abi ne?